Ushbu virus organizmni tashqi xavfli ta'sirlardan himoya qiluvchi tizim, immun tizimini ishdan chiqaradi. Olimlar virusni tanada ko'payib ketishini oldini olishi mumkin, lekin uni tanadan chiqib ketish imkonini topa olishmagan. Ushbu virus 20-50 yosh atrofidagi insonlarda ko'p uchragan. Biz doimo ushbu virusga qarshi kurashamiz. Odam virusni yuqtirib olgandan keyin 10 yilgacha kasal bo'lganligini sezmasligi mumkin. Hozirda dunyo bo'yicha 38 million atrofida fuqarolar tanasida ushbu virus mavjudligi tahlillarda ko'rsatilgan. 1-dekabr orttirilgan immunitet taqsiligi sindromiga qarshi kurashish kuni. Mazkur virusga qarshi kurashda gigiyena qoidalariga rioya qilish eng samarali usul ekanligi ko'p bora ta'kidlangan. O'z salomatligimizni o'zimiz asraylik, aziz yurtdoshlar.